أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O'tgangi xutbada ham Hazrat Abdurrahmon ibn Avf roziyallohu anhuni zikr etilgan edi. Bu haqdagi zikr biroz qolgan. Uni bugun aytib o'taman. Hazrat Abdurrahmon ibn Avfning saxovati o'ta mashhur edi. U moliyaviy qurbonliklarni ham ko'p qilgan. Bugungi voqealarning aksariyati shunga tegishli. Bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Abdurrahmon Badr jangida qatnashgan har bir kishiga mening merosimdan 400 dinordan berilsin deya vasiyat qilgan edi. Chunonchi uning vasiyati amalga oshirildi. U payt bu sahobalarning soni 100 nafar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga Tabuk g'azotatiga tayyorgarlik ko'rish uchun buyurganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam boy badavlat kishilarga Alloh taolo yo'lida ular hamda mol davlat muhayyo qilishga chaqirgan edilar. Shunda eng birinchi bo'lib Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu 4000 dirhamni uydagi barcha narsalarni olib keldilar. U zot sallallohu alayhi vasallam Hazrati Abu Bakrdan uydagilar uchun nimani qoldirib keldingiz deb so'raganlarida Hazrati Abu Bakr uydagilarim uchun Alloh va uning payg'ambarini qoldirib keldim dedilar. Hazrati Umar roziyallohu anhu o'z uyidagi yarim molini olib keldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrati Umardan uydagilaringiz uchun ham biror narsa qoldirib keldingizmi deb so'raganlarida Hazrati Umar roziyallohu anhu uydagilarim uchun mol davlatning yarmini qoldirib keldim dedilar. Hazrati Abdurrahmon ibn Avf 100 uqiya berdi. Bir uqiya 40 dirhamga barobardir. Ya'ni Hazrati Abdurrahmon 4000 dirham berdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Usmon ibn Affon va Abdurrahmon ibn Avf yerda Alloh taoloning xazinalaridan uning roziligi uchun ihson qiladigan 2 xazinadir dedilar. Hazrati Ummi Bakr bint Musavvaradan rivoyat qilinadi. Bir safar Hazrati Abdurrahmon ibn Avf o'ziga tegishli bir yerni 40,000 dinor evaziga Hazrat Usmonga sotib, pullarni Banu Zuhra qavmiga, faqir musulmonlarga, muhojirlarga va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollariga taqsimlab berdi. Oysha roziyallohu anhuning ulushini olib borgan kishidan mu'minlar onasi bularni kim berib yuborganini so'radilar. Abdurrahmon ibn Avf degan javobni eshitgach, Allohning rasuli mendan keyin sizlarga faqat sabr bardoshli kishilargina mehribonchilik qilishadi degan edilar deb qo'ydilar. Yana shunday deb uning haqqiga duo qildilar. Ey Alloh, Abdurrahmon ibn Avfga jannatning salsabil chashmasidan ichirgin. Yana bir rivoyatga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday marhamat qildilar. Mendan keyin mening oila a'zolarimga
mehribonchilik qiladigan kishi rostgo'y hamda solih kishi bo'ladi. अपने दुआ दी Chunonchi Hazrat Abdurahmon ibn Avf mo'minlar onalarini जन्नत ulovlari bilan birga olib chiqardi, haj qilardi, tuyalarining ustiga xarjalarini o'rnatib berardi. Yo'lda dam olish uchun to'xtaganlarida odamlar ko'p o'tmaydigan joyni tanlar edi, toki ularni odamlar hijobsiz ko'rishmasin va ular qulay dam ola olsinlar der edi. उन्हें हज करा Bir marotaba और उनके Madinada oziq-ovqat पर्दे डालते tanqidchilik yuz bergan edi. Ushbu asnoda करते Shomdan 700 tuyaga bug'doy un ताकि va boshqa oziq-ovqat narsalar ortilgan bir karvon keldi. पड़ाव कर सकें। Shunda Madinada bir shavqin ko'tarildi. मदीना में Hazrat Oysha roziyallohu anhu uylaridan Madinaga shavqinni eshitib, "Bu qanday shavqin?" deb so'radilar. से Shu payt Abdurahmon ibn Avfning गंदम 700 ta tuyadan iborat मदीना आया karvoni Shomdan जिससे मदीना yuklarni olib kelyapti deyishdi. हज़रत आयशा ने Madina shahri karvon ovozidan larzaga keldi. अर्ज किया Shunda Oysha onamiz औफ का 700 roziyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning आटा और Abdurahmon ibn Avfni jannatga emaklab kirayotganini ko'rdim deganlarini eshitganman dedilar. कि मैंने नबी अकरम Bu gap सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Abdurahmon ibn Avfga yetib borganida u Hazrat Oysha roziyallohu anhu huzurida hozir bo'lib, "Ey onam, मोमिन हज़रत आयशा की ये रिवायत जब qodir bo'lsam tik turgan holda kiraman" आपकी खिदमत dedi. में हाजिर हुए Karvonni ustidagi mollar bilan Alloh yo'lida tarqatib yubordi. कि ये सारा Hazrat Abdurahmon ibn Avfning Alloh taolo yo'lida infoq qilish haqida ko'pgina voqealarni sahobalar siyratini to'planganlar va qayd etishgan. Ustul G'obada yozishicha, Abdurahmon ibn Avf Alloh taolo yo'lida ko'p infoq qilar edi. Bir marta u kishi bir kunda 30 ta qulni ozodlikka chiqardi. के हालात Bir marotaba Hazrat Umarga biroz mablag' kerak bo'lganda, u zot Hazrat Abdurahmon ibn Avfdan biroz qarz so'radilar. U dedi: "Ey mo'minlar amiri, nega siz bir o'zimdan qarz so'rayapsiz? Siz Baytul moldan ham qarz ola olasiz. कुछ रुपए की जरूरत Usmon yoki boshqa bir badavlat kishidan ham ola olasiz." का अमीरुल मोमिनीन Hazrat Umar javobdan shunday dedilar: आप बैतुल माल से भी "Bunga sabab shuki, Baytul moldan olgan qarzni unutib yuborish ehtimoli bor. Boshqa birovdan olsam, ehtimol u kishi mening mavqeim bois शायद बैतुल pulni qaytib olishga tortinar va men ham unutib qo'yarman. वो लिहाज Biroq और वजह siz mablag'ingizni albatta mendan talab qilasiz. और मैं भूल जाऊं Ulardan o'zaro tortinish yo'q edi. वापस ले लोगे Ehtiyoj tug'ilganida bir-birlaridan qarz olardilar. बेतकल्फी की Hazrat Abdurahmon ibn Avfning o'g'li Ibrohim o'z otasidan rivoyat qilib shunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: बिन औफ के बेटे "Ey ibn Avf, siz jannatga emaklab kirasiz. करते हैं Zero boy badavlatsiz. रसूलुल्लाह Demak, ने फरमाया tikka turgan holda jannatga kirish uchun तुम जन्नत Alloh taolo yo'lida sarf qiling" dedilar. दार हो Bu rivoyat ham Hazrat Oysha roziyallohu anhu qilgan rivoyatga o'xshash. हो सको Hazrat Abdurahmon ibn Avf: "Ya Rasululloh, रिवायत जो हज़रत आयशा Alloh taolo yo'lida nimani sarf qilay?" की ये रिवायत deb so'raganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Nimaiki mavjud bo'lsa, uni infoq qiling" dedilar. फरमाया जो मौजूद U zot roziyallohu anhu: "Ya Rasululloh, barchasinimi?" deb so'raganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam इरादा करके "Ha" dedilar. कि सारा माल Hazrat Abdurahmon butun molini Alloh taolo yo'lida ihson qilish niyati बुलवा भेजा va shunday o'y niyat bilan chiqib ketdi. कहा Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biroz vaqtdan so'ng को कहो uni chaqirtirdilar मेहमान नवाजी करे va yana shunday dedilar: खाना खिलाए "Siz ketganingizdan keyin और Jabroil kelib रिश्तेदारों पर Abdurahmonga aytgin, जो u mehmondorchilik qilsin, पाक हो जाएगा miskin bechoralarni ovqatlantirsin, पाक माल जो है so'rab kelgan kishiga ulashsin va o'z qarindosh urug'lariga sarf qilsin. पे खड़े होकर इंसान U shunday qilganda mol poklanadi" dedi. नतीजा ये निकलता है Ya'ni
Alloh taolo yo'lida pok mol ihson qilingandan so'ng inson jannatga emaklab emas, एक मर्तबा 40 balki दिरहम o'z oyoqlarida एक बार 40 tik turgan holda kiradi. राय खुदा में सदका दिया। Hazrat Abdurrahmon bir marta o'zining 4000 dirhamli yarim molini दूसरी दफा Alloh taolo yo'lida ihson qildi. 500 ऊंट Bir marotaba 40,000 dirham, yana bir safar के बेटे 40,000 dinorni अबू सलमा Alloh taolo yo'lida sadaqa qildi. के हमारे अब्बा Bir marta 500 otni Alloh taolo yo'lida berdi. बगीचा की उस Yana bir boshqa safar 100 ta tuyani Alloh taolo yo'lida berdi. 4 लाख दिरहम थी। Hazrat Abdurrahmon ibn Avfning o'g'li रहमान बिन Abu Salmadan rivoyat qilinadi. के लिए Otamiz 50,000 bir bog'chani mo'minlar onalari uchun vasiyat qilgan edi. 3,000 Bu bog'chaning bahosi घोड़े 400,000 dirhamdir. चढ़ते थे। Hazrat Abdurrahmon ibn Avf Alloh taolo yo'lida sadaqa qilish uchun एक जगह 50,000 dinorni vasiyat qilgan edi. Uning merosida Baqiy maydonida o'tlab yuradigan 1000 ta tuya, करते थे। 3000 quyi घर वालों के लिए साल va 100 ta ot bor edi. एक रिवायत Madinadan 3 mil shimoliy tomonda सोना छोड़ा Jarof nomli joyda कुल्हाड़ियों से Hazrat Umarning biroz mulki bor edi. से छाले पड़ गए। Hazrat Abdurrahmon u yerda अब्दुर्रहमान 20 ta suv इंतकाल tortadigan tuyalar bilan dehqonchilik qilar edi. के नजदीक 32 U yerdan uydagilar uchun bir yillik g'alla yetishtirarlardi. 78 बरस Yana bir rivoyatga ko'ra, दफन हुए। u o'z merosida shu qadar tilla qoldirganki, एक कॉल के मुताबिक हज़रत जुबैर बिन boltalar bilan taqsimlandi. Hattoki taqsimlab beradigan kishilarning qo'llari bolta zarbidan हज़रत साद qavarib ketdi. Hazrat Abdurrahmon ibn Avf 31 hijriy yili vafot etgan. Ba'zilar nazdida 32 hijriy yili vafot etgan. इब्ने Ba'zilarga ko'ra 72 yil umr ko'rgan. औफ दुनिया के चश्मे से Ba'zilarga ko'ra esa 78 yoshda vafot etib, Jannatul Baqiyda dafn etilgan. कह लीजिए Hazrat Usmon roziyallohu anhu पाया uning janoza namozini o'qidilar. चले गए। Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, बिन औफ Hazrat Zubayr ibn Avvamning खान ने janoza namozini o'qigan qayd etilgan. को उसके Hazrat Abdurrahmon ibn Avf vafot etganda दिए गए। uning जबकि jasadi yonida Hazrat Sa'ad ibn Malik turgan edi. हिस्से में U voy afsus, tog'dek buyuk kishi olamdan o'tdi dedi. जो है जिन साहबी का Hazrat Ali dedilar, नाम है साद बिन Ibn Avf bu dunyo bilan vidolashdi. बिन मुआज U dunyo bulog'idan tiniq suv ichdi के कबीर va loyqa suvni ichmadi. Yoki boshqacha aytganda, Ibn Avf yaxshi davrni ko'rib, yomon davrdan oldinroq o'tib qoldi. Hazrat Abdurrahmon o'z orqasidan 3 nafar ayolni qoldirgan. Har bir ayoliga uning merosidan 8 dan bir qismi 8000 dirhamdan berildi. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, uning ayollari 4 ta bo'lgan va har biri 8000 dirhamdan जो साहबी रसूल ulush olganlar. Men zikr qiladigan navbatdagi sahobaning nomi Sa'ad ibn Muazdir. Hazrat Sa'ad ibn Muaz Ansoriylar qabilasidan Avvosning Banu Abdul Ashhal tarmog'idan bo'lgan. इनसे Hazrat Sa'ad Avas qabilasining sardori edi. और अब्दुल्ला Otasining nomi Muaz ibn Nomon, onasining nomi esa Kabsha bint Rafiya edi. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari bo'lgan. Hazrat Sa'ad ibn Avf Muazning kunyasi Abu Amr edi. Zavjasining nomi esa Hind bint Samoa edi. U ham sahobiya bo'lgan. के इरशाद के मुताबिक Hazrat Hinddan Hazrat Sa'ad ikki o'g'il इस्लाम की तरफ Amr va Abdullohni ko'rganlar. कुरान पढ़कर सुनाते Hazrat Sa'ad ibn Muaz va Hazrat Husayn ibn Uzayr Hazrat Mus'ab ibn Umayrning कैसे qo'liga bayat qilishgan. कि मुझ पर हराम Hazrat Mus'ab ibn Umayr मैं तुम्हारे ikkinchi Aqba bayatida कलाम करूं ishtirok etgan 20 ta sahobadan oldin Madinaga yuborilgan edi. इस कबीले U के सब अफराद ने Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning buyruqlariga binoan odamlarni islomga da'vat etar लशल va का घराना ularga Qur'on o'qib berar edi. जिसके सब मर्दों Hazrat Sa'ad ibn Muaz इस्लाम islomni qabul qilganida
Banu Abdul Ashhalga साद बिन मुआज sizlar barchangiz islomni qabul qilmaguningizga qadar erkak va ayollaringiz bilan gaplashishim haromdir deganida qabilasining barchasi islomni qabul qilishdi. Ansoriylardan Banu Abdul Ashhal oilasi erkak va ayollarning barchasi islomni qabul qilgan birinchi oila edi. Hazrat Sa'ad ibn Muaz, Hazrat Mus'ab ibn Umayr va Hazrat As'ad ibn Zurorani o'z uyiga olib keldi. Ular ikkalasi Sa'ad ibn Muaz uyida islom da'vatini yurgizardi. Hazrat Sa'ad ibn Muaz va Hazrat As'ad ibn Zurora o'zaro halovatcha edilar. Hazrat Sa'ad ibn Muaz hamda Hazrat Usayd ibn Huzayr Banu Abdul Ashhal butlarini sindirishgan. Ular ikkalasi bir oiladan bo'lgani bois to'liq qabilasi musulmon bo'lganida butlarni sindirishgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Sa'adni Hazrat Sa'ad ibn Abi Waqqos bilan birodar tutuntirgan edilar. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, u zot sallallohu alayhi vasallam uni Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh bilan birodar tutuntirganlar. Hazrat Sa'ad ibn Muazning islomni qabul qilish voqeasini zikr etib, Hazrati Mirza Bashir Ahmad sohib Sirat Xotamin Nabiyyin asarida shunday yozadilar. Makkadan ketayotganda bu yangi 12 musulmon kishi biz bilan biron bir da'vatchini bizga islom ta'limini o'rgatish va bizning mushrik birodarimizni islomga da'vat etish uchun yuborsangiz deya payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iltimos qilishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hazrat Mus'ab ibn Umayrni ular bilan birga yubordilar. Bu targ'ibotchi Abduddor qabilasining nihoyatda samimiy yigiti edi. U kunlarda targ'ibotchi, qori yoki muqri deb aytilardi. Zero ularning ko'proq ishi Qur'oni Karimni eshittirish edi. Targ'ibotining eng yaxshi yo'li ana shu edi. Chunonchi Mus'ab Yasrabga borganda Muqri nomi bilan mashhur bo'ldi. Mus'ab roziyallohu anhu Madinaga borgach, As'ad ibn Zuroraning uyida istiqomat qildi. U Madinaga borgan eng birinchi musulmon kishi edi. Bundan tashqari ham u nihoyatda samimiy hamda ta'sirli solih kishi edi. Hazrat Mus'ab ana shu uyni o'zining targ'ibot markaziga aylantirib, o'z mas'uliyatlarini bajarish uchun butunlay band bo'ldi. Madinada musulmonlarga ijtimoiy hayot nasib etilgan edi. Bundan tashqari bu ancha tinchlik, osoyishtalikdagi hayot edi. Shuning uchun As'ad ibn Zuroraning tavsiyasiga binoan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Mus'ab ibn Umayrga juma namozini ado etish uchun ko'rsatma berdilar. Shunday qilib, musulmonlarning ijtimoiy hayoti boshlandi. Alloh taoloning fazl marhamati bilan qisqa muddat ichida Madinaning har bir uyiga islom nomi kirib bordi. Avos va Hazraj qabilasi kishilari qattiq shiddat bilan musulmon bo'la boshladilar. Ba'zida butun bir qabila bir kunning ichida musulmon bo'la boshladi. Chunonchi Banu Abdul Ashhal qabilasi ham bir vaqtning o'zida islomni qabul qilgan. Bu qabila Ansoriylarning mashhur qabilasi, Avosning ko'zga ko'ringan qismi edi. Qabila raisining nomi Sa'ad ibn Muaz edi. U faqat Banu Ashhal qabilasining buyuk raisi bo'lib qolmay, Avos qabilasining ham sardori bo'lgan. Madinada islom haqida ovoz tarqalganida Sa'ad ibn Muaz uni yoqtirmay to'xtatmoqchi bo'ldi. Islomga qarshidan oldin Sa'ad ibn Muaz qattiq qarshilik bildirardilar. Ammo As'ad ibn Zuroraga yaqin qarindosh bo'lgan. Ular ikkalasi xalovatcha bo'lishgan. As'ad
musulmon bo'lib qolgan edi. Shuning uchun Sa'd ibn Muaz to'g'ridan to'g'ri असद बिन जुरारा से उनकी o'zi aralashmas edi, toki एक दूसरे के खिलाफ oraga hech qanday noxushlik tushmasin. असद मुसलमान हो चुके थे, Demak, इसलिए Sa'd ibn Muaz बराह रास्त o'zining bir boshqa qarindoshi Usayd ibn Huzayrga shunday dedi: बदमजगी पैदा न हो जाए। Men As'ad ibn Zurora tufayli biroz ikkilanmoqdaman. U musulmon bo'lgan va targ'ibot ishlarida Mus'abga yordam ham bermoqda. Ammo तुम जाकर siz borib As'ad ibn Zuroraga लोगों में ये बेदीन man etish o'rniga Mus'abga bizning kishilar orasida dinsizlikni tarqatmoqdasizlar. शहर में न फैलाएं Shuning uchun man etib qo'ying. कि ये तो Yana As'adga ham bu yo'l yo'riqlari yaxshi emas deb aytib qo'ying. कबीला बनु अशल के Usayd Abdul Ashqal qabilasining ko'zga ko'ringan raislaridan bo'lgan. जंग Hattoki otasi का सरदार रह चुका था। Buos jangda butun ovosning sardori bo'lgan. पहले भी जिक्र हो चुका है। Sa'd ibn Muazdan tashqari Usayd ibn Hazayr मदीने के दो कबाइल o'z qabilasining nufuzli kishisi edi. Chunonchi Sa'dning tavsiyasiga binoan u Mus'ab ibn Umayr hamda As'ad ibn Zurora oldiga g'azablanib borib Usadga shunday dedi: Nega sen kishilarimizni dinsizlikka o'tkazyapsan? बिन मुआज के बाद Bundan qayt. Aks holda natijasi yaxshi bo'lmaydi. पर बहुत असर था। Hazrat Mus'ab javob qaytarishdan oldin Hazrat As'ad past ovozda Mus'abga shunday dedi: Bu kishi o'z qabilasining ta'sirli raisidir. तुम क्यों हमारे U bilan yumshoqlik hamda muhabbat bilan gaplashing. वरना अच्छा नहीं। Chunonchi Mus'ab o'ta hurmat va muhabbat uslubida जवाब दे Usaydga shunday dedi: असद ने आहिस्तगी से Siz xafa bo'lmang, balki biroz muddatga o'tirishingiz hamda नरमी और xotirjamlik bilan gapimizni eshitib, मोहब्बत के रंग shundan so'ng qandaydir o'y fikr bildirishingizni iltimos qilaman. बल्कि मेहरबानी फरमा कर थोड़ी देर तशरीफ Usayd bu gapni ma'qul ko'rib o'tirib oldi. U ichi toza kishi edi. Hazrat Mus'ab unga Qur'on o'qib berdi मुसब ने उन्हें कुरान va muhabbat bilan islom ta'limidan xabardor qildi. Usayd shu qadar ta'sirlandiki, शहद को इतना o'tirgan joyida musulmon bo'ldi. मुसलमान हो गए Yana shunday dedi: और फिर कहने लगे Mening orqamda bir shunday kishi borki, एक ऐसा शख्स है agar u musulmon bo'lib qolsa, bizning barcha qabilamiz musulmon bo'ladi. Sizlar to'xtab turinglar. Men uni ham sizlarga jo'nataman. मैं उसे भी यहाँ Usayd bu so'zlarni aytgach, biror bahona bilan Sa'd ibn Muazni Mus'ab ibn Umayr hamda As'ad ibn Zurora tomon jo'natib qo'ydi. मुसब बिन उमैर और असद बिन जुरारा Sa'd ibn Muaz kelib, qattiq g'azablanib As'ad ibn Zuroraga shunday dedi: बड़े गजबनाक होकर Qarang, As'ad, siz qarindoshchilikdan कि देखो noto'g'ri foydalanyapsizmi? किराबतदारी का नाजायज Bu narsa yaxshi emas. फायदा उठा रहे Men faqat qarindoshchilik bois sukut saqlab turibman. हो और ये ठीक नहीं Siz undan noto'g'ri foydalanmang. है। नरमी और मोहब्बत के साथ Shunda Hazrat Mus'ab oldingi kishini muhabbat hamda muloyimlik bilan g'azabdan tushirgandek, uni ham g'azabdan tushirdi. उनसे Yana shunday dedi: कि आप Siz biroz muddat uchun o'tirib gapni eshitib ko'ring. कोई चीज काबिल एतराज Agar तो बेशक unda biron bir e'tirozingizga loyiq narsa bo'lsa, मुतालबा bemalol uni rad etib qo'ying. और अपना नेजा टेक Sa'd dedi: बैठ गए Bu taklif ma'qul ko'rildi. और अक्सर Nayzasini yerga sanchib o'tirib oldi. Hazrat Mus'ab मुसब ने oldingidek कुरान शरीफ की Qur'oni Karimni tilovat qildi. अपने दिल So'ngra o'zining go'zal uslubida में असूल की islom ta'limotlarini izohlab berdi. नहीं गुजरी थी Hali ko'p vaqt ham o'tmagan ediki, विराम हो गया bu but ham sinib ketdi. Ya'ni Sa'd ibn Muaz gaplarni eshitib erib ketgan edi. Chunonchi Sa'd sunnat bo'yicha g'usl qilib shahodat kalimasini keltirdi. Shundan so'ng Sa'd ibn Muaz va Usayd ibn Huzayr ikkalasi o'z qabilasi kishilari oldiga borardilar. अपने कबीले Sa'd ulardan arablarning maxsus uslubida: मुझे कैसा जानते "Ey Banu Ashqal, सबने एक sizlar meni qanaqa kishi deb bilasizlar?"
deb so'radi. सरदार इब्न सरदार है। Ularning barchasi bir ovozdan आपकी बात पर हम siz bizning sardorimiz va sardorimizning o'g'li sardorisiz. मेरे साथ तुम्हारा कोई Bizni sizning gapingizga ishonamiz के रसूल पर ईमान komillik bilan dedilar. तबलीग भी शुरू कर दी। Shunda Saad ularga dedi: उसके बाद साद ने Gap shunday bo'lsa, unda sizlar Alloh taolo va uning payg'ambariga iymon keltirmaguningizgacha और कहते हैं कि sizlarning men bilan hech qanday aloqangiz yo'q. तो नहीं हुआ था। Shundan keyin Saad ularga islom qonun qoidalarini tushuntirdi. Shom और साद kirishdan oldin barcha qabila iymon keltirdi. अपनी कौम के Hazrat Mus'ab roziyallohu anhu va Hazrat Usayd o'z qo'llari bilan साद ने qabila butlarini tashqariga chiqarib sindirib yubordilar. थे। दोनों चोटी के साहबों में शुमार Hazrat Muaz roziyallohu anhu va Usayd ibn Huzayr o'sha kuni musulmon bo'lgan yirik sahobalardan sanalishadi. था, कोई शक नहीं इसमें। Hazrat Mirza Bashir sohib davom etib yozadilar. फिर खुसूस Shak shubhasiz साद बिन ansorilar ichida अंसारे में ularning maqomu martabalari o'ta yuksak edi. जो Hazrat Saad ibn Muaz को Madina sardorlari orasida Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhuning Makka muhojirlari orasida ega bo'lgan mavqei va martabasiga ega edi. का एक निहायत जान Bu yigit samimiy, faoli, islom hamda islom asoschisining o'ta fidokor oshig'i bo'lib chiqdi. पोजीशन हासिल हुई। Chunki u खास o'z qabilasining buyuk raisi ham, बहुत ही खास o'ta zehni o'tkir kishisi ham edi. और लारे Shuning uchun जवानी की islomda unga ba'zi eng xos sahobalarga nasib qilingan mavqe va martaba nasib etdi. मान का अर्श भी हरकत में आ गया है। Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib yana yozadilar. और इस तरह Hazrat Saadning vafotida औसर खदर payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Saadning o'limidan Rahmon arsh ham titradi deb aytganlar और दिल ही दिल में shubhasiz buyuk haqqoniylikdan iborat. Hazrat Saad navqononlikda vafot etgan. Qisqasi shunday qilib Avas va Hazrat qabilalarida islom o'ta tezlik bilan tarqalib ketaverardi. मदीना में तशरीफ लाए Yahudiylar esa bu manzaralarni xavfsiragan की तरफ से अब्दुल्लाह ko'zlari bilan tomosha qilib, ich-ichidan खजरज nima bo'layotganini faqat Alloh taolo biladi derdilar. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib Sirat Xotamin Nabiyyin asarida shunday yozadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning खैर नहीं Madinaga tashrif buyurganlariga hali ko'p vaqt o'tmagan ham ediki, ने हमारे आदमी Makka mushriklari tomonidan Hazrat qabilasi raisiga और हम खुदा की कसम Abdullah ibn Ubay ibn Sulul hamda uning mushrik sheriklarining nomidan sizlar Muhammad sallallohu alayhi vasallamga panoh berishdan voz kechinglar. Aks holda sizlarga yaxshi bo'lmaydi degan qo'rqitgan holda bir xat yozishdi. Bu xatning so'zlari quyidagicha edi. Sizlar bizning kishimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga panoh bergansizlar. अब्दुल्लाह और उसके साथी Biz Allohga qasam ichib aytamizki, sizlar yordam bermay unga qarshi jang qilinglar इस्लाम yoki hech bo'lmasa o'z shahringizdan quvib chiqaringlar. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि Aks holda biz lashkarlar bilan birga sizlarga hujum qilamiz. Barcha erkaklaringizni qilichdan o'tkazamiz. Ayollaringizni esa tasarrufimizga olib, o'zimiz uchun joiz qilib olamiz. Bu xat Madinaga yetib kelganida Abdulloh hamda uning sheriklari qalbida islomga qarshi oldindan dushmanlik hamda gina qudratlar ildizi otib kuchaygan edi. Ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qarshi jang qilish uchun tayyorgarliklarni ko'ra boshladilar. खजरज के मुसलमानों ने Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bundan xabar topgach, darhol ular oldiga borib Abdullah ibn मेरे साथ जंग Sulul va मानी हो uning sheriklariga कि तुम लोग men bilan jang qilishdan sizlar o'zlaringiz ziyon keltirasizlar. Zero sizlarning qarindosh urug'laringiz sizlarning qarshingizda bo'lishida अब्दुल्लाह और musulmon bo'lgan kishilar sizlarning qabilangiz
va shahringizdagi kishilardir. Sizlar jang qilganingizda ana shu kishilar men tomonimdan sizlarga qarshi urushishadi. Ya'ni Avaz va Hazrat qabilasi musulmonlar baribir menga yordam berishadi deb ularga tushuntirdilar. U zot sallallohu alayhi vasallam yana dedilar: demak men bilan jang qilishing ma'nosi shuki, sizlar o'z o'g'illaringiz, birodarlaringiz va otalaringizga qarshi qilich ko'tarasizlar. Bu to'g'rimi yoki yo'qmi? O'zlaringiz o'ylab ko'ringlar. Abdulloh hamda uning sheriklari qalblarida Buos jangi xotiralari bor edi. Bu jang natijasida katta zararlar bo'lgan. Ular biz yana o'zaro urushishimizga to'g'ri keladi deb bunga tushunishib yetib bu irodalaridan qaytdilar. Qurayshlar bu hiyla tadbirda muvaffaqiyatsizlikka uchrab, biroz muddatdan so'ng xuddi shunday bir xatni Madina yahudiylari nomiga jo'natdilar. Dar haqiqat Makka kofirlarining maqsad muddosi qanday qilib bo'lsa ham islomning nom nishoni yer yuzidan o'chirish edi. Musulmonlar ularning zulmlaridan qiylanib Habaristonga hijrat qildilar. Kofirlar ularning izdidan ham shunday tushdilar. Demak, kofirlar birinchi kundan boshlab islom nomini o'chirishga harakat qilishgan. Ularga qalbi toza Habariston podshohi Najoshi mazlum makkaliklarni bizga topshirib qo'ysin deb harakat qilishdi. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkadan Madinaga hijrat qilib kelganlarida Qurayshlilar u zot sallallohu alayhi vasallamning izlaridan tushib, u zotning tutib olishga tish tirnog'i bilan harakat qilishdi. Ular har bir fursatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yoki islomni qanday bo'lsa ham yo'q qilib yuborishga harakat qilishdi. Ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalari Madinaga yetib borganlarida va islom tezlik bilan u yerda tarqalayotgani bilan madinaliklarga ko'psa xatni yuborib, u zot sallallohu alayhi vasallam bilan jang qilib, islomni nobud qilish va u zotga panoh berishdan voz kechib, Madinadan haydab chiqarishga undadilar. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib yana shunday yozadi: Quraysh yozgan xatdan arablarning janglardagi an'analariga ham yaqqol ko'zga tashlanadi. Ya'ni ular dushmanlari bilan jang qilganlarida dushman tomondagi barcha erkaklarni qatl etib, ayollarni o'z tasarrufiga olib, ularni o'zlari uchun joiz deb hisoblashar edi. Musulmonlarga nisbatan irodalari bundan-da xavfliroq edi. Zero ular musulmonlarga panoh berguvchilar uchun biz erkaklaringizni qatl etib, ayollaringizni esa o'z tasarrufimizga olamiz deb jazo tayinlagan bo'lsalar, bunda musulmonlar uchun albatta bundan ham shiddatliroq irodalari bo'lsa kerak. Nima bo'lganda ham Makka Qurayshliklarining bu xat qandaydir vaqtinchalik jo'shqinlik natijasi bo'lmay, ular mustaqil ravishda musulmonlarga tinch o'tirmaslikka yo'l qo'ymaslik uchun va islomni dunyoda nobud qilib qo'yish uchun qat'iy iroda qilgan edilar. Chunonchi Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib o'z asarida makkaliklarning xavfli irodalaridan darak beradigan bir tarixiy voqeani qayd etganlar. Bu voqea Buxoriyda ham rivoyat qilingan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hijrat qilganlaridan biroz muddat so'ng Avas qabilasining boshlig'i musulmon bo'lgan Sa'd ibn Muaz umra qilish niyati bilan Makkaga borardi. U Makkaga borganda johiliya davridagi do'sti Makka raisi Umayya ibn Xalf uyiga borib tushadi.
Hazrat Saad makkaliklar men tavof qilayotganimda हाथ पर पड़ी albatta menga tegishadi खून उतर आया deb bilardi. अपने गुस्से को दबा U bu fitnadan saqlanish uchun Umayyaga खादो हुआ men Ka'bani tavof qilmoqchiman. Sen men bilan birga bo'lib bo'sh vaqtingda tavof qildirib qo'ysang, men tinchlik bilan bu रईस ishdan bo'shab o'z yurtimga qaytib ketaman dedi. होकर साथ से मुखातिब Chunonchi Umayya ibn Xalf क्या तुम लोग ये ख्याल करते हो kunining yarmida odamlar umuman o'z o'ylarida bo'lgan paytda Saadni olib Ka'baga bordi. तुम Biroq ittifoq अमन के साथ काबा का तो Abu Jahl ham u yerga kelib qoldi. Uning nazari Saadga tushganda मान करते हो ko'zlari qonga to'ldi. की हिफाजत और Ammo g'azabini bosib वसल्लम की Umayyaga qarab, खुदा की कसम "Ey Abu Safon, कहने लगा कि खुदा की कसम sen bilan turgan u kim?" तेरे साथ अबू deb सुफयान so'radi. ना होता Umayya Avas qabilasi raisi Saad ibn Muazdir dedi. Abu Jahl nihoyatda g'azablanib से बचते Saadga shunday dedi: मगर उनकी रगों में भी "Sizlar o'z dinidan qaytgan ईमानी गैरत nauzu billah थी Muhammad sallallohu alayhi vasallamni bag'ringizga olgandan so'ng xotirjamlik bilan Ka'bani tavof qila olamiz deb o'ylaysizmi? याद रखो कि तुम्हें Sizlar uni शामी रास्ते पर अमन नहीं मिल सकेगा qo'riqlash va unga yordam berishga qurbimiz yetadi deb o'ylaysizlarmi? सुनी इनकी Xudoga qasamki, देखा जो agar sen bilan hozir तो कहने लगा Abu Safon bo'lmaganda sen oila a'zolaring oldiga पहले वादी tirik qaytmagan bo'larding. यूं आवाज बुलंद न करो Saad ibn Muaz तुम जो है fitna fasoddan saqlanishni xohlar edi. थे Biroq वादी का इस uning tomirlarida ham sardorlik qoni bor edi va qalbida iymon shijoati ham bor, or nomusi ham bor edi. U juda ham qat'iylik bilan shunday dedi: उमैया को इन्होंने कहा Xudoga qasamki, agar sen तुम इस बात में bizni Ka'badan qaytarsang, वल्लाह esingda bo'lsin, रसूलुल्लाह Shom yo'lida sizlar xotirjam yurolmaysizlar. दिन मुसलमानों के Biz ham yo'lda o'tiribmiz. यानी उमैया Sizlarga ham qarshi bir narsa qilamiz. Umayya उमैया uning g'azabini ko'rib घबरा hamda gapini eshitib shunday dedi: में आकर उसने Ey Saad, बात की इससे vodi ahlining sardori Abul Hakam oldida ovozingni ko'tarma. तो मुसलमानों के खिलाफ Saad ham g'azablanib, Umayya, sen दीन था oraga tushma. रसूल ने Xudo haqqi, sen bir kuni musulmonlar qo'llarida qatl etilasan degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bashoratlari hech qachon esimdan chiqmaydi. Bu gapni eshitib उमैया को Umayya ibn Xalf diliga g'ulg'ula tushib qoldi. Uyiga borib, xotiniga Saad aytgan gapni yetkazib, किरदार को पहुंच Xudo haqqi, endi men musulmonlarga qarshi hech ham Makkadan chiqmayman dedi. सख्त मुजालिम U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning boshqa barcha gaplari doimo ro'yobga chiqqani va bu gapining ham har holda ro'yobga chiqishiga ishonar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilgan bashoratlari ro'yobga chiqdi. Badr kuni Umayya majbur bo'lib Makkadan chiqdi va musulmonlar qo'lidan qatl etilib o'z payoniga yetdi. रिवायत की उसके पास Umayya Hazrat Bilolga uning islomni qabul qilgani bois azob uqubat yetkazib turgan kishi edi. जब आपने उम्रे का इरादा Sahih Buxoriyda Hazrat Abdullah ibn Mas'uddan rivoyat qilinadi. Saad ibn Muaz उमैया की umra niyati bilan Makkaga bordi. तो मदीने U Makkada xotirjamlik bilan tavof qilish uchun Umayyaning uyiga tushdi. Hazrat Saad va Umayya ibn Xalf ikkalasi eskidan do'st edi. Umayya Shomga ketayotganida Madinadan o'tib qolsa, Saadning uyiga tushar edi. Saad unga tavof qilish niyatini bildirganida Umayya Saadga उम्रा करना है kun o'rtaga kelib, odamlar o'z ishlari bilan bo'lib ketgungacha kutib tur. Keyin borib tavof qilasan dedi. Saadning tavof qilayotgan ustiga Abu Jahl kelib qoldi. Ka'bni tavof qilayotgan bu kim dedi. Men Saadman dedi. U Abu Jahl Muhammad sallallohu alayhi vasallam va uning sahobalariga boshpana berib turib, yana bemalol xotirjamlik bilan Ka'bani tavof qilyapsanmi dedi. Ha deb javob berdi Saad. O'zaro
so'kishib ketishdi. साथियों को पनाह दी है। Umayya Saadga, साद ने कहा Abul Hakamga ovozingni ko'tarma, उन दोनों ने chunki u vodiy ahlining sardori dedi. ये रावी रिवायत करते हैं। Saad, साद से agar meni Baytullohni tavof qilishdan qaytaradigan bo'lsang, कहने वादी का Shom bilan bo'ladigan tijoratingni uzib qo'yaman dedi. अगर तुमने Umayya hadeb Saadga ovozingni ko'tarma deya uni to'xtatishga harakat qildilar. हमारी तिजारत बंद कर दूंगा। Bundan Saad g'azablanib, अब्दुल्ला qoch yonimdan. Men Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan eshitishimcha, ये सुनकर u seni o'ldirar emish degan edi. आवाज को बुलंद U meni-ya dedi. Saaddan har javobni olgach, और कहने लगे Allohga qasamki, Muhammad sallallohu alayhi vasallam yolg'on gapirmaydi deb yubordi. कर रहे हैं अबू जहल U o'z uyiga kelib, xotiniga, और उसे कहा bilasanmi, mening Yasriblik birodarim nima dedi? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Deganida xotini nima dedi deb so'radi. के U dedi, Yasriblik birodarim कि यही तुम्हें men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan अबू जहल जो है Abu Jahl seni qatl etilishingga sababchi bo'ladi deb marhamat qilganliklarini eshitganman dedi. और साद ने Xotini unga Allohga qasamki, Muhammad sallallohu alayhi vasallam yolg'on gapirmaydi कहते हैं dedi. तो झूठी Hazrati Abdullah ibn Mas'ud davom etib deydi. वापस आया Abu Jahl Badr uchun chiqqanida yordam so'rab Umayyaga bordi. Umayyaning xotini unga sizning Yasriblik birodaringiz sizga aytgan gapni esingizdami dedi. Umayya chiqishni xohlamas edi. Biroq Abu Jahl unga sen vodiy ulug'laridansan. Hech bo'lmasa 1-2 kun biz bilan birga bo'l dedi. Shuningcha u 2 kun ular bilan birga bo'ldi va Alloh taolo uni qatl ettirdi. और मदद तलब करने के लिए फरियाद Yana bir boshqa rivoyatda Umayya ibn Xalafning किया कि बीवी ने Badr jangida ishtirok etishi va qatl etilishi to'g'risida quyidagicha zikr keladi. Hazrat Saad बदर के Umayya ibn Xalafga Xudoga qasamki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan sahobalar seni o'ldirib qo'yishi to'g'risida eshitganman dedi. थे उसने चाहा Umayya Makkadami deb so'radi. उमैया ने Hazrat Saad इस बात पर bunisini bilmayman dedi. ने उसे कहा Umayya Hazrat Saadning gapini eshitib qo'rqib ketdi. एक दो दिन O'z uyiga borganida, "Ey Safon onasi, वो इनके साथ Saad men haqqimda aytgan gapni eshitdingmi?" dedi. Saad nimani dedi एक दूसरी रिवायत में deb so'radi xotini. या बिन खलफ के जंग Saad men Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan बयान हुआ है ular seni o'ldirib qo'yishini eshitganman dedi. या Men Makkadami deb so'rasam, से सुना है u bunisini bilmayman dedi. थे So'ngra Umayya, Xudo haqqi, मार डाले men Makkadan chiqmayman. जब मक्के में Badr jangi bo'lgan paytda Abu Jahl या odamlarni jangga chiqish uchun undadi. जब वो Umayyaga ham sen karvonning himoya qilish uchun chiqasan से कहा कहने dedi. Umayya himoyaga chiqishdan bosh tortdi. तूने साथ की Abu Jahl uning oldiga kelib, "Ey Umayya, sen vodiy ahlining ulug'i bo'la turib, karvon himoyasiga chiqmayotganingga odamlar ko'rsa, ular ham bosh tortadi." Abu Jahl shunday qattiq qistovga oldiki, oxir Umayya मुझको मार डालेंगे bunday dedi. पूछा कि मक्के Sening dinining Xudoga qasam ichamanki, Makkaning eng uchqur tuyalaridan sotib olaman. Keyin मक्के से Umayya xotiniga, "Ey Saffonning onasi, menga बदर की जंग yo'l tadorakini ko'r" में लोगों से deb buyurdi. Xotini unga, "Ey Abu Safon, Yasriblik birodaringiz भी कहा कि अपने काम o'zingizga aytgan gapni unutdingizmi?" उमैया ने निकलना पसंद नहीं Umayya, "Yo'q, lekin men ular bilan birozgina bo'lib qaytib kelaman" dedi. Umayya yo'lga chiqqach, अबू जहल खुद आए qayerda tushmasin, tuyasini जब लोग तुम tushovlab qo'yardi. तुम ही पीछे रह गए U shu tariqa yo'lda davom etib Badrga borganida Alloh taolo uni halok etdi. अबू जहल उसे Umayyaning qatl etilish voqeasi Hazrat Abdurrahmon ibn Avf zikrida ham o'tgan xutbada aytib o'tilgan. कैसे एक नहायत थी Hazrat Bilol ansorilarni chaqirib उमैया ने कहा o'ziga zulm qilib turgan bois uni qatl ettirdi. Hazrat Muslim Ma'ud radhiyallohu anhu shunday dedilar: वो उससे कहने लगी Madina shahrini bir raisi भाई ने va Avos qabilasi sardori Saad ibn Muaz मैं थोड़ी Baytullohni tavof etish uchun Makkaga borganida आखिर तक नहीं जाऊंगा
Abu Jahl uni ko'rib nihoyatda g'azablanib, sizlar o'z dinidan qaytgan kishi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga panoh bergandan va unga yordam bera olamiz degandan so'ng ham bemalol xotirjam Ka'bani tavof qilamiz deb o'ylaysizmi? Xudo haqqi, agar Abu Safon oldingda bo'lmaganida oila a'zolaring yoniga tirik qaytmas eding, dedi. Sa'd ibn Muaz dedi, agar sen bizni Ka'badan qaytarsang, esingda bo'lsin, senga ham Shom yo'lida xotirjamlik nasib etmaydi. Hazrat Sa'd ibn Muaz Badr, Uhud va Xandaq g'azotlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Badr g'azoti kuni Avvas qabilasi bayrog'i Hazrat Sa'd ibn Muazda bo'lgan. Badr g'azoti paytida Hazrat Sa'd ibn Muaz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bildirgan o'y-fikrlaridan uning Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbatan mehr-muhabbati hamda samimiyligiga oshkor bo'ladi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib Sirat Xotaban Nabiyyin asarida shunday yozadilar. Musulmonlar Safro vodiysida o'tib, Safro Badr va Madina o'rtasidagi bir vodiyning nomi bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u yerda Badrdagi barcha o'ljani musulmonlarga bo'lib bergan edilar. Bu vodiyda xurmo daraxtlari ko'p va dehqonchilik ham qilinadi. Badr u yerdan bir manzil uzoqlikda joylashgan. Zafronga yetib borganlarida Zafron Badrdan bir manzil uzoqlikdagi joydir. Ma'lum bo'ldiki, karvonni qo'riqlash uchun Qurayshning bir katta lashkari Makkadan kelayotgan emish. Shunda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam barcha sahobalarni jamlab, bu xabarni ularga yetkazib, ularga qanday maslahat berishlarini so'radilar. Ba'zi sahobalar, "Ya Rasululloh, yaxshi shuki, zohiriy sharoitlarga qarab karvonga yuzma-yuz bo'laylik. Zero biz lashkar bilan Qurayshga yetarlicha tayyor emasmiz", dedilar. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu mulohazalarni yoqtirmadilar. Boshqa tomondan kibor sahobalar bu maslahatni eshitganda o'rnlaridan turib fidokorona nutq qildilar. Yana bizning jonlarimiz va mollarimiz barchasi Xudo uchundir. Biz har bir maydonda har qanday xizmat uchun hozirmiz, dedilar. Chunonchi Miqdod ibn Asvad, uning asl ismi Miqdod ibn Amr edi. Shunday dedi: "Ya Rasululloh, biz sizga Musa alayhisalomning qavmi kabi, siz va Robbingiz ikkingiz borib jang qiling demaymiz. Biz sizning o'rningizda, chapingizda, oldingizda va orqangizda turib jang qilamiz." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu nutqni eshitib, muborak yuzlari porlab ketdi. Ammo shu fursatda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ansoriylardan javob kutayotgan edi. U zot sallallohu alayhi vasallam ularning ham bir nima deyishlarini xohladilar. Zero Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ehtimol ansoriylar Aqba bay'atiga asosan burchimiz faqat shuki, agar aynan Madinaga qandaydir hujum qilinsa, biz himoya qilamiz deya o'ylayotgan bo'lsalar kerak, deb o'yladilar. Chunonchi muhojirlar shunday fidokorona nutq qilganlariga qaramay, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana menga maslahat beringlar, nima qilishimiz kerak, deb takror so'rab turdilar. Shunda Avvas qabilasining boshlig'i Sa'd ibn Muaz roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xohishlarini tushunib, ansoriylar tomonidan shunday dedi: "Ey Allohning rasuli, siz bizni nazarda tutyapsiz shekilli. Biz sizga iymon keltirganimiz, sizni tasdiq etganimiz, siz keltirgan narsani haq deb shahodat berganimiz, sizga quloq solib itoat etishga ahd-u paymon qilganimiz. Ey Allohning payg'ambari, nimani xohlasangiz shuni qilavering. Sizni haq deb
शायद आप haq bilan yuborgan Allohga qasamki, की कसम agar जब हम आपको bir dengizni ko'rsatib, आप और ईमान unga sho'ng'ishni buyursangiz, biz ham orqangizdan साथ में हैं, bitta qolmay sho'ng'iymiz. तो फिर आप Xudo xohlasa siz bizni हम आपके साथ urush vaqtida sabr qilguvchilardan topasiz. यूज किया है To'qnashuv paytida sizga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Shoyat Alloh taolo bizga ko'zingizni quvontiradigan ishlarni nasib etsa. अल्लाह हम सबको Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu nutqni eshitib qattiq quvondilar. बात देखेंगे Yana qani Alloh taolo barakati bilan yuringlar. Alloh taolo menga ikkita taofdan birini va'da qildi. Allohga qasamki, men u qavmning फिर आगे बढ़ो yiqiladigan joylarini ko'rayotganimdekman, मुझसे वादा फरमाया deya xush xabar berdilar. कुफार इन So'ngra xuddi o'shanday ro'y berdi. से किसी एक ग्रुप Nima bo'lganda ham को हम Hazrat Sa'ad ibn Muazning zikri hali और खुदा की davom etmoqda. मैं गोया इस वक्त Qolgan zikr रहा हूँ Xudo xohlasa यहाँ दुश्मन के kelgusi xutbada bayon etiladi. और फिर वैसा ही हुआ 12 अभी इनका जिक्र चल रहा है बाकी इंशाअल्लाह ताला आइंदा खुतबे में बयान होगा الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر